Assalomu alaykum, birodarlar, o'rtoqlar, qo'qonliklar. Mana o'zimiz Bekbuvoni choyxonalarning orqasi, ya chiroyli dam oladigan joylar bor. Kelinglar, oshlarni qilib yeb ketamiz, o'rtoqlar. Muzdek mana salqin. Qaysi joy bizniki, Salim, bu? So'riga joy qildingmi? O'zimiz eski o'tiradigan joyimiz u. Ha, sal o'zgartirib qo'y. Assalomu alaykum rahmatullohi barakatuh. Mana o'rtoqlar, sinfdoshlar, tuzukmisizlar, yaxshimisizlar? Ha, mana sirkonimni yuvib olib borasan. Ustini yuboraveraymi? Ha, ustini ochmasdan. Mana o'rtoqlarim o'tiribdilar, mana xudo xolasa bir chiroyli bo'lib.